Birpasda kunlar ham sovib qoldi. Bundan buyog'iga yana soviydi. Bizda уже sotuvda kurtkalarimiz bor. Bular narxini ko'ramiz. 295 ming so'mdan, qizlarjonlar. Har xil ranglari bor. И mana bunaqa uzun kurtkalarimiz ham bor. 198 mingdan. Mana bunaqa uzunlari. Har xil ranglari bor. Mana bu такой anaqa yupqa, прям yupqa emas, но yomg'irli havolarda kiyiladigan kurtkalar. Qorli havolarda buni kiyib bo'lmaydi. Qorli havolarda qalin qalin kiyiladi. Ana mana bular hammasi осенний kurtka. Mana bu kattaroq razmerda, большемерка, oversize turadi. Bu ham shunaqa yupqa дождевой kurtka, 225 mingdan. Mana ha, bu qalinroq уже зимний kurtkalar. Har xil modellardan bor. Bemalol Chilonzor filialimizga kelishinglar mumkin. Kalta kurtka so'rayotganlar uchun mana kalta kurtkalarimizdan ham bor. И bu yoqda ham mana har xillardan bor.